4-aprel kuni Black Gold Industry News MCG Toshkent markazidagi raqamlashtirish vazirligi va aloqa bank binolarini 387 milliard so'mga sotib oldi. Bundan bir kun oldin bu kompaniyaga aloqa bank tomonidan 390 milliard so'm kredit berilgan. Ya'ni o'sha aloqa bankdan olgan kredit evaziga o'sha bankni binosini sotib olgan desak bo'ladi. Ochilganiga endigina 1 yil bo'lgan, atigi 8 million so'm ustav fondiga ega kompaniyaga Davlat banki tomonidan 33.7 million dollar miqdorida bozor narxidan past stavkalarda kredit berishini qanday izohlaysiz? Bank aktivlarining 20%gacha keladigan hajmda kredit berib yuborishga risk management nuqtai nazaridan Markaziy bank pozitsiyasi qanday? Aloqa bank bo'yicha rahmat. Biz mana sizlar orqali bu narsadan xabardor bo'ldik. Endi bu nima deydi? Tezkorlik bo'yicha sizlarga bu nima deydi? Yetadigan hali yo'q. Bu narsa bekor bo'ldi. Kredit ajratish ham, sotilish ham bekor qilindi. Rahmat sizlarga. Bu masalaga javob berdingiz.